90% ishlari bitgan компактный uchastkamizni yana qaytadan sotuvga qo'yib yuboramiz. Sababi egalariga hozirgacha klientlar tinmay telefon qilyapti. Kelgan klientlarni 90% ipoteka yo barterga so'rashyapti deb aytishdi. Iltimos, faqat naqdga o'zi 120 mingdan sababchi borligi скидка qilib 105 minggacha tushirib berishdi. Дом o'rniga шоколад variant. Mana shu ko'rib turgan to'rtta kottejlardan eng компактный, уютный varianti chiqqan. Undan tashqari 90% ishlari bitgan. Mana bu ko'chalarni endi obdon tushuntiraman. Bu O'rizdor Ko'ksaroy mahallasi. Begir mashinalar shovqinlardan xoli joy, maktab, bog'cha, xullas bozorga ham bir qadam. Bolalaringlar ham bu yerda maza qilib o'ynaydi. Undan tashqari mana orqa tomonimizga элитный uchastkalar qad rostlagan. Mahallani ortiqcha ta'riflab o'tirish hojati yo'q. Реальный naqd puli bor odam bemalol egalariga aloqaga chiqishsa, lokatsiya tashlab berishadi. Yon atrofi bemalol solishtirib olsanglar bo'ladi. Дом ni o'rniga 105 mingga tayyor to'rt xonali uchastka. Aka, дом o'rniga bosib yuboradigan joyi. Video описание da nomerlar qo'yaman. Egalaridan sababchi bolalar nomidan eng kelishilgan narxlarda barakasini qilsanglar bo'ladi.